Hürmetli talebeler, demek hazır sizler bilen, demek yangi mavzu, kompyuter tarmoqlarida zamonaviy himoyalash usulları ve vositaları, internette axborot xavfsizligini ta'minlash asosları, elektron pochtada axborotlarga nisbatan mavjud xavf-xatarlar va ulardan himoyalanish asoslari nomli ma'ruzamizni boshlaymiz. Ma'ruzani har doimgidek reja bilan boshlaymiz. Demak, reja. Birinchi reja. Kompyuter tarmoqlarida himoyani ta'minlash usullari. Ikkinchi reja. IHM himoyasini ta'minlashning texnik vositalari. Uchinchi reja, kompyuter tarmoqlarida ma'lumotlarni himoyalashning asosiy yo'nalishlari. To'rtinchi reja, internet tarmog'ida mavjud aloqaning himoyasini ta'minlash asoslari. Beshinchi reja, tarmoqlararo ekran va uning vazifalari. Va nihoyat oltinchi reja, email asoslari va emaildagi mavjud muammolar. Demak, birinchi rejaga javob. Kompyuter tarmoqlarida axborotni himoyalash deb foydalanuvchilarni ruxsatsiz tarmoq elementlari va zaxiralariga egalik qilishni man etishdagi texnik dasturiy va kriptografik usul va vositalar hamda tashkiliy tadbirlarga aytiladi. Bevosita telekommunikatsiya kanallarida axborot xavfsizligini ta'minlash usul va vositalarini quyidagicha tasniflash mumkin. To'sqinlik, egalikni boshqarish, niqoblash, tartiblash, majburlash, undamoq. To'sqinlik. To'sqinlik apparat ma'lumot tashuvchi va boshqalarga kirishga harakat uchun fizikaviy usullar bilan qarshilik ko'rsatish deb aytiladi. Egalikni boshqarish tizim zaxiralari bilan ishlashni tartibga solish usulidir. Ushbu usul quyidagi funksiyalardan iborat. Tizimning har bir obyektini, elementini identifikatsiyalash, masalan, foydalanuvchilarni. Keyingisi, identifikatsiya bo'yicha obyektni yoki subyektni haqiqiy, asl ekanligini aniqlash. Keyingisi, vakolatlarni tekshirish, ya'ni tanlangan ish tartibi bo'yicha hafta kunini, kunli soatni, talab qilinadigan zaxiralarni qo'llash mumkinligini tekshirish, qabul qilingan reglament bo'yicha ishlash sharoitlarini yaratish va ishlashga ruxsat berish. Himoyalangan zaxiralarga qilingan murojaatlarni qayd qilish, ruxsatsiz harakatlarga javob berish, masalan, signal berish, o'chirib qo'yish, so'rovnomani bajarishdan voz kechish va boshqalar. Niqoblash ma'lumotlarni o'qib olishni qiyinlashtirish maqsadida ularni kriptografiya orqali kodlash, tartiblash, ma'lumotlar bilan ishlashda shunday shart-sharoitlar yaratiladiki, ruxsatsiz tizimga kirib olish ehtimoli kamaytiriladi. Majburlash, qabul qilingan qoidalarga asosan ma'lumotlarni qayta ishlash, aks holda foydalanuvchilar moddiy, ma'muriy va jinoiy jazolanadilar. Undamoq, axloqiy va odobiy qoidalarga binoan
qabul qilingan tartiblarni bajarishga yo'naltirilgan. Rasmiy vositalar shaxslarni ishtirokisiz axborotlarni himoyalash funksiyalarini bajaradigan vositalar. Norasmiy vositalar bevosita shaxslarning faoliyati yoki uning faoliyatini aniqlab beruvchi reglamentlardir. Texnikaviy vositalar sifatida elektromexanik va elektron qurilmalar tushuniladi. Texnikaviy vositalar o'z navbatida fizikaviy va apparatli bo'lishi mumkin. Apparat texnik vositalari deb telekommunikatsiya qurilmalariga kiritilgan yoki u bilan interfeys orqali ulangan qurilmalarga aytiladi. Masalan, ma'lumotlarni nazorat qilishning juftlik chizmasi, ya'ni jo'natiladigan ma'lumot yo'lda buzib talqin etilishini aniqlashda qo'llaniladigan nazorat bo'lib, avtomatik ravishda ish sonining juftligini tekshiradi. Fizikaviy texnik vositalar bu avtonom holda ishlaydigan qurilma va tuzilmalardir. Masalan, oddiy eshik qulflari, derazada o'rnatilgan temir panjaralar, qo'riqlash elektr uskunalari fizikaviy texnik vositalarga kiradi. Dasturiy vositalar bu axborotlarni himoyalash funksiyalarini bajarish uchun mo'ljallangan maxsus dasturiy ta'minotdir. Axborotlarni himoyalashda birinchi navbatda eng keng qo'llanilgan dasturiy vositalar hozirgi kunda ikkinchi darajali himoya vositasi hisoblanadi. Bunga misol sifatida parol tizimini keltirish mumkin. Tashkiliy himoyalash vositalari bu telekommunikatsiya uskunalarining yaratilishi va qo'llanishi jarayonida qabul qilingan tashkiliy texnikaviy va tashkiliy huquqiy tadbirlardir. Bunga bevosita misol sifatida quyidagi jarayonlarni keltirish mumkin. Binolarning qurilishi, tizimni loyihalash, qurilmalarni o'rnatish, tekshirish va ishga tushirish. Axloqiy va odobiy himoyalash vositalari. Bu hisoblash texnikasini rivojlanishi oqibatida paydo bo'ladigan tartib va kelishuvlardir. Ushbu tartiblar qonun darajasida bo'lmasa-da, uni tan olmaslik foydalanuvchilarning obro'siga ziyon yetkazishi mumkin. Qonuniy himoyalash vositalari. Bu davlat tomonidan ishlab chiqilgan huquqiy hujjatlar sanaladi. Ular bevosita axborotlardan foydalanish, qayta ishlash va uzatishni tartiblashtiradi va ushbu qoidalarni buzuvchilarning mas'uliyatlarini aniqlab beradi. Xavfsizlikni ta'minlash usullari va vositalarning rivojlanishini 3 bosqichga ajratish mumkin. Birinchi bosqich dasturiy vositalarni rivojlantirish. Ikkinchi bosqich barcha yo'nalishlar bo'yicha rivojlanishi. Uchinchisi ushbu bosqichda quyidagi yo'nalishlar bo'yicha rivojlanishlar kuzatilmoqda. Ya'ni himoyalash funksiyalarini apparatli amalga oshirish, bir necha himoyalash funksiyalarini qamrab olgan vositalarni yaratish, algoritm va texnikaviy vositalarni umumlashtirish va standartlash. Hozirgi kunda ma'lumotlarni ruxsatsiz chetga chiqib ketish yo'llari quyidagilardan iborat. Elektron nurlarni chetdan turib o'qib olish, aloqa kabellarini elektromagnit to'lqinlar bilan
nurlatish, yashirin tinglash qurilmalarini qo'llash, masofadan rasmga tushirish, printerdan chiqadigan akustik to'lqinlarni o'qib olish, ma'lumot tashuvchilarini va ishlab chiqarish chiqindilarini o'g'irlash, tizim xotirasida saqlanib qolgan ma'lumotlarni o'qib olish, himoyani yengib ma'lumotlarni nusxalash, qayd qilingan foydalanuvchi niqobida tizimga kirish, dasturiy tuzoqlarni qo'llash, dasturlash tillari va operatsion tizimlarning kamchiliklaridan foydalanish, dasturlarga maxsus belgilangan sharoitlarda ishga tushishi mumkin bo'lgan qism dasturlarning mavjud bo'lishi, aloqa va apparatlarga noqonuniy ulanish, himoyalash vositalarini qasddan ishdan chiqarish, kompyuter viruslarini tizimga kirish va undan foydalanish, bevosita tarmoq bo'yicha uzatilgan ma'lumotlarni himoyalash maqsadida quyidagi tadbirlarni bajarish lozim bo'ladi. Ya'ni, uzatiladigan ma'lumotlarni o'chib qolishdan saqlanish, uzatiladigan ma'lumotlarni tahlil qilishdan saqlanish, uzatiladigan ma'lumotlarni o'zgartirishga yo'l qo'ymaslik va o'zgartirishga urinishlarni aniqlash, ma'lumotlarni uzatish maqsadida qo'llaniladigan dasturiy uzishlarni aniqlashga yo'l qo'ymaslik, firibgar ulanuvchilarni oldini olish. Ushbu tadbirlarni amalga oshirishga asosan kriptografik usullar qo'llaniladi. Kompyuter orqali sodir etiladigan jinoyatlar oqibatida faqatgina AQSh har yili 100 milliard dollar zarar ko'radi. O'rtacha har bir jinoyatda 430 ming dollar o'g'irlanadi va jinoyatchini qidirib topish ehtimoli 0.1%ni tashkil etadi. Sodir etiladigan jinoyatlarni tahlili quyidagi xulosalarni beradi. Birinchidan, ko'pgina hisoblash tarmoqlarida foydalanuvchi istalgan ishchi o'rnidan tarmoqqa ulanib faoliyat ko'rsatishi mumkin. Natijada jinoyatchi bajargan ishlarni qaysi kompyuterdan amalga oshirganini aniqlash qiyin bo'ladi. Keyingisi, o'g'irlash natijasida hech nima yo'qolmaydi. Shu bois ko'pincha jinoiy ish ochilmaydi. Keyingisi, ma'lumotlarga nisbatan mulkchilik xususiyati yo'qligi. Keyingisi, ma'lumotlarni qayta ishlash jarayonida yo'l qo'yilgan xatolik o'z vaqtida kuzatilmaydi va tuzatilmaydi. Natijada kelgusida sodir bo'ladigan xatolarni oldini olib bo'lmaydi. Sodir etiladigan kompyuter jinoyatlari o'z vaqtida e'lon qilinmaydi. Buning sababi hisoblash tarmoqlarida kamchiliklar mavjudligini boshqa xodimlardan yashirish hisoblanadi. Ushbu kamchiliklarni bartaraf qilishda va kompyuter jinoyatlarini kamaytirishda quyidagi chora-tadbirlarni o'tkazish kerak bo'ladi. Personal mas'uliyatini oshirish, ishga qabul qilinadigan xodimlarni tekshiruvdan o'tkazish, muhim vazifani bajarishda xodimlarni almashtirib turish, parol va foydalanuvchilarni qayd qilishni yaxshi yo'lga qo'yish, ma'lumotlarga egalik qilishni cheklash, ma'lumotlarni shifrlash. Axborot kommunikatsiyalar texnologiyalarining rivojlanishi oqibatida ko'pgina axborotni himoyalash instrumental vositalari ishlab chiqilgan. Ular dasturiy, dasturiy texnik va texnik vositalardir. Hozirgi kunda tarmoq xavfsizligini ta'minlash maqsadida ishlab chiqilgan texnikaviy vositalarni quyidagicha tasniflash mumkin. Birinchidan, fizikaviy himoyalash vositalari. Maxsus elektron qurilmalar yordamida ma'lumotlarga egalik qilishni taqiqlash vositalaridir. Mantiqiy himoyalash dasturiy vositalar bilan
ma'lumotlarga egalik qilishni taqiqlash uchun qo'llaniladi. Tarmoqlararo ekranlar va shlyuzlar tizimga keladigan hamda undan chiqadigan ma'lumotlarni ma'lum hujumlar bilan tekshirib boradi va protokollashtiradi. Xavfsizlikni auditlash tizimlari joriy etilgan operatsion tizimdan o'rnatilgan parametrlarni zaifligini qidirishda qo'llaniladigan tizimdir. Real vaqtda ishlaydigan xavfsizlik tizimi doimiy ravishda tarmoqni xavfsizligini tahlil qilish va auditlashni ta'minlaydi. Stoxastik testlarni tashkillashtirish vositalari axborot tizimlarini sifatli, ishonchliligini tekshirishda qo'llaniladigan vositadir. Aniq yo'naltirilgan testlar axborot kommunikatsiyalar texnologiyalarining sifatli va ishonchliligini tekshirishda qo'llaniladi. Xavflarni imitatsiya qilish axborot tizimlariga nisbatan xavflar yaratiladi va himoyaning samaradorligi aniqlanadi. Statistik tahlilgichlar dasturlarning tuzilish tarkibidagi kamchiliklarni aniqlash, dasturlar kodida aniqlanmagan kirish va chiqish nuqtalarini topish, dasturdagi o'zgaruvchilarni to'g'ri aniqlanmaganligini va ko'zda tutilmagan ishlarni bajarish qismi dasturlarni aniqlashda foydalaniladi. Dinamik tahlilgichlar bajariladigan dasturlarni kuzatib borish va tizimda sodir bo'ladigan o'zgarishlarni aniqlashga qo'llaniladi. Tarmoqning zaifligini aniqlash tarmoq zaxiralariga sun'iy hujumlarni tashkil qilish bilan mavjud zaifliklarni aniqlashda qo'llaniladi. Internet tarmoqlarida ruxsatsiz kirishni taqiqlovchi tarmoqlararo ekran firewall vositalari keng tarqalgan. Ushbu vosita asosan Unix operatsion tizimlarida qo'llanilib, bevosita tarmoqlar orasida aloqa o'rnatish jarayonida xavfsizlikni ta'minlaydi. Bundan tashqari, firewall tizimlari tashqi muhit, masalan, internet uchun asosiy ma'lumotlarni va megabaytlarni xotirasida saqlab, bevosita ma'lumot almashinuvini ta'minlash va korxona tizimiga kirishni taqiqlashi mumkin. Tarmoqlararo ekran himoyalash vositasi bo'lib, ishonchli tarmoq va ishonchsiz tarmoq orasida ma'lumotlarga kirishni boshqarishda qo'llaniladi. Tarmoqlararo ekran ko'p komponentli bo'lib, u internetdan tashkilotning axborot zaxiralarini himoyalash strategiyasi sanaladi. Ko'pgina adabiyotlarda tarmoqlararo ekran tushunchasi Brontmeyer yoki firewall deb yuritilgan. Umuman bularning hammasi yagona tushunchadir. Tarmoqlararo ekran bu tizim umumiy tarmoqni ikki qismga ajratib, tarmoqlararo himoya vazifasini o'taydi va ma'lumotlar paketining chegaradan o'tish shartlarini amalga oshiradigan qoidalar to'plami hisoblanadi. Hurmatli talabalar, sizga barcha ma'lumotlarni yetkazdik. Endi bu ma'lumotlarni qay darajada o'zlashtirganligingizni sinash uchun quyidagi nazorat savollariga javob axtarib ko'ring. Birinchi savol. Xavfsizlik xizmatlarini tanlash jarayonida nimalarga ahamiyat berish kerak? Ikkinchisi. Boshqaruv va uning ko'rinishlari haqida nimalarni bilasiz? Uchinchidan. Identifikatsiya va autentifikatsiya jarayonlari nimalari bilan farq qiladi? Va nihoyat 4-chi savol. Protokollashtirishning qanday darajalari bo'lishi mumkin va ularni qaysi yo'llar bilan audit qilinadi? Hurmatli talabalar, shu
Shu bilan mashg'ulotimiz tamom. E'tiboringiz uchun rahmat.